Agar imkoniyatingiz bo'lsa, ota-onangizni davolanishga yuboring. Buning uchun biz sizga eng aktual takliflarni beramiz. Ota-onangiz ham dam olishi, ham davolanishi uchun eng yaxshi joy bu Karlovy Vary. Bu Yevropani Chexiya davlatida joylashgan, dunyoga o'zining mineral suvi va davolanish protseduralari bilan mashhur kurort. Siz uchun eng yaxshi kiyim brend qaysi? Davolanish kurortlari ichida ham eng yaxshi brend Karlovy Vary bo'ladi. Endi sabablarini sanab o'tamiz. Shifobaxsh buloqlar. Karlovy Varyning boyligi bu uning mineral suvi, termal buloqlari. Bu termal suv tarkibida dunyoda analogi yo'q natriy sulfat yotadi. Bu kurortga oshqozon ichak trakti, mushak suyaklarining tizimi, metabolizm buzilishi, qandli diabet, stress, ruhiyatdagi bo'shliqlarni davolashga borishadi. Yuqori klassdagi davolanish. Karlovy Varyda dunyoning eng tajribali, kvalifikatsiyasi baland mutaxassislari ishlashadi. Shunga bo'lsa kerak, mashhur insonlar ham bu joyga davolangani ko'p kelishadi. Tinch muhit. Bu joy shovqin-suron bo'lmaydigan, sokin atmosferali, barcha sharoitlari bor. Sanatoriy mehmonxonalar. Bu shaharda sanatoriylar tushunganingizdek oddiy emas. Ular san'at darajasida premium holatda. Avval tashxis qo'yib, keyin davolashadi. Mazali taomlar bilan boqishadi. Davolanishdan tashqari shifobaxsh vannalar, massajlar, ingalyatsiyalar, hamma hammasi muhayyo. Bu videoni niyat qilib saqlab qo'ying. Xudo xolasa, bir kun albatta ota-onangizni yuborish nasib etadi va do'stingizga ham ushbu videoni yuborib qo'ying. Dino Travel bilan eng qulay takliflar.